Assalomu alaykum kuzatuvchilar. Mana bugun mana shu joyga teraskamizni olib kelib qo'ydik. Bu yerimiz Alutex Zолотой profilidan bo'ldi teraska. Buni noodatiy taraf shundaki, buni hamma profillari balkon profil ishlatdik. Klientimiz xohishiga qarab, chunki razmer katta o'ynamasin menga deganlariga hammasi mana korobkadan tashqari, mana ichki bo'lishlariga hammasigacha balkon profil ishlatib berdik. Yodviy bir qavat shishada. Mana katta profil. Mana bular ham katta. Mana bu yerga chipta qilib qo'yganmiz. Mana tashqaridan bo'rtib chiqadi. Mana bu tomonlariga ham hammasiga balkon profil ishlatib berdik. Zamoklar ham katta termo ruchkalar. Yopilishlari ham yaxshi. Xo'p, bular razmerini aytadigan bo'lsam, xo'p, eniga 410 santimetr, bo'yiga 3,5 metr. Yodviy bir qavat Alutex Золотой дуб profilidan bo'ldi. Kimga kimga shunaqa xizmatda kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz. Bemalol aloqaga chiqishlaringiz mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.